Dasturimiz davom etadi. Otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvi orqali barcha yurtdoshlarimizga yaxshi tanish bo'lgan iste'dodli ijodkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Mirabbos Mirzaahmedov kecha 19-noyabr kuni 84 yoshida vafot etdi. Biz marhumning hayot va ijod yo'liga nazar solamiz. Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizning qadrli muxlislari. Otalar so'zi aqlning ko'zi, u kirib bormagan o'zbek xonadoni bo'lmasa kerak. O'z vaqtida millionlab muxlislar qalbini zabt etgan ushbu ko'rsatuv tashkil etilganligiga 40 yildan ortiqroq vaqt o'tgan bo'lsa-da, u barchamiz uchun haligacha qadrdon va yuragimizga yaqin. Yillar o'tdi, zamonlar o'zgardi, biroq o'zbekona soddalik ufurib turgan bu ko'rsatuv va uning ezgu g'oyasi qancha insonlarning taqdirini ijobiy tomonga o'zgartirgan. Ha, gap milliy madaniyatimiz va san'atimizning atoqli namoyandasi, mashhur rejissyor va teleboshlovchi Mirabbos Mirzaahmedov haqida ketyapti. Uni birovga berib ham, birovdan olib ham bo'lmaydi. Bu vijdon. Endi o'zining purma'no o'gitlari bilan o'zbek xalqining qalbidan chuqur joy egallagan fidoyi serqira ijodkor afsuski endi oramizda yo'q. Taniqli rejissyor 84 yoshida bu dunyoni tark etdi. Bugun yaqinlar, hamkasblar va shogirdlar qurshovida u so'nggi manzilga kuzatildi. Yana kelarmikin shunaqangi rejissyorlar, talabchan rejissyorlar, haqiqiy rejissyorlar. Men ularni Erkatoy shogirdlaridan edim deya olaman. Chunki hammaga qattiqqo'llik qilsalar ham menga kelganda hech ham baqirmaslar, o'zi bajaradidir ekanlar. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin iloyim. Oxiratlari obod bo'lsin. Bir muddat avval taniqli ijodkor telekanalimizning eslab ko'rsatuvida ham mehmon bo'lib, hamkasblari ularning ijodi haqida iliq fikr bildirishgandi. Butun umr doimo izlanib, xalqimizga sidqidildan xizmat qilib kelgan zahmatkash ijodkor rahbarligida dolzarb mavzu va janrlarda tayyorlangan eshittirish va ko'rsatuvlar, badiiy videofilmlar milliy ruhi, teran mazmuni, xalqchiligi bilan ajralib turardi. Taniqli oliy toifali rejissyor o'ziga xos mahorat va tajriba maktabini yaratib, ko'plab yoshlarga ustozlik ham qilgan. Mirabbos akamni aktyorlar bilan ishlayotganda, otalar so'zida ishlayotganda, aktyorlar bilan qanaqa ishlayaptilar, nimalar qilyaptilar, qani so'zga qanaqa e'tibor beryaptilar. So'zga agar sal chiqib ketsangiz, qattiq urishardilar. Mana shu jihatlari bizga juda ham bir katta dars bo'lib qoldi. Oxiratlari obod bo'lsin. Ustozlar hamisha qalbimizda qoladi. Shogirdlarning aytishicha, ustoz san'atkor umrining so'nggi kunlarida buyrak yetishmovchiligi xastaligidan aziyat chekib kelgan. Buyraklaridan o'sha tez vrachga qatnab turardilar. O'sha ancha bo'ldi, bir 4-5 yildan oshibdi menimcha. Men aytaman, ijodni shu oxirgi kunlarigacha ijod qildilar-da. Mana oldin rejissori bo'lib, yaratuvchisi bo'lgan bo'lsalar, hozir otalar so'zini otaxoni bo'lib yuruvdilar-da. Hozir yaratuvchisi ham, otaxoni ham mana shu bugun so'nggi manzilga kuzatdik. Endi sevimli ijodkorimiz Mirabbos Mirzaahmedovning izi qalbimizda, milliy filmlarimizda, shogirdlari ijodida davom etadi. Biz ham o'z navbatida ustoz san'atkorning yaqinlari va oila a'zolariga o'z hamdardligimizni bildirib qolamiz. Nuri ekran orqali ko'rishguncha xayr. Omon bo'ling.